8 dakika o'tib boryapti. Biz esa yana bir bor o'sha holatni ko'rishimiz mumkin. Hakam ruxsat berdi. Zarba ko'ramiz. Vaqt hisob ochilyapti. Otabek Jo'raqo'ziyev. Olimpik jamoasi ketma-ket 2-chi turda penalti orqali gol urishga muvaffaq bo'lmoqda. Yaxshi harakatlar Jiyanovga to'p qolyapti. Jiyanov yorib kirdi, uzatmani amalga oshirdi. Maydon markazida Xislat Xalilov hamda Olimpik futbolchisi Jasur Jaloliddinovlarga yordam kerak. Qizil kartochka. Maydonning barcha nuqtalarida harakat qilayotganda qo'pollik sabab mana nimaga. Sodiyona chap qanotdan Shohmedov, Jasur Hassanov bir nafar raqibdan o'tdi. Markaz bilan o'ynayapti, o'zi kirdi jarima maydoni ichiga, hisobni tenglashtirmoqda. Jasur Hassanov. Ushbu gol Hassanovning o'zi boshlab berdi, markaz orqali davom ettirdi. Uzatmani qabul qildi. Va uzoq burchakka to'pni joylab qo'ymoqda. 1-1. Sayda Zamat. Yana bir rakursdan ko'rib olishimiz mumkin ushbu holatni. Zaxiradan maydonga tushgan Olimpikda yana hisobda oldinga chiqib olish imkoniyati bor. Demak, Alisher Oddilov 2-1. Olimpik oldinda. Mehmonda mag'lubiyatga uchratmoqda, to'g'ri, endi bu bahs hali davom etadi, 10 daqiqadan ko'proq bor. Hassanov bunday zarba orqali birinchi taslotda darvozabon qaytargandek edi, lekin bugun Jasur Hassanovni to'xtatish juda muammoga aylanmoqda. Endi qolgan daqiqalarda har ikki jamoa g'alaba uchun o'ynaydi. Endi to'g'ri, Olimpik balkim Rajkovni ushlash uchun ham harakat qilishi mumkin, lekin Sovyonada aniq uchastko rejasi bor.